Assalomu alaykum, Bunyodbek Uz kanalini hurmatli obunachilari hamda YouTube foydalanuvchilari. Mana bugungi sanamiz 6-iyun, hafta kuniga payshanba, 2024-yil, Andijon viloyati Bo'z tumani, yangi Bo'stondan bo'ladi. Dehqon akalarimizdan bitta sotiladigan xunajim bor. Yoshlari qanaqa ekan buni? 1 yoshga yetib yetmagan deyishyapti. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bo'ylari shu 1.20 atrofida chiqib qoladi, 1.20 plusida ham desak bo'laveradi. Shu 1.20 ga yaqin desak ham bo'laveradi. 1.20 atrofida. Yeb ichishlari yaxshimi? Yeb ichishlari, sog'lomliklari yaxshi ekan. Arqa ketlari chiroyli. Oyoqlari stakan tuyoq, mana ko'rib qo'yasizlar. Dalada ko'kotlarni yeb to'yingan bo'lsak ekan. Kuralarni hali chiqarmagan. Hali bo'zay. Hali bo'zay deb aytib o'tib ketishyapti. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, manzilimiz Andijon viloyati Bo'z tumani, Yangi Bo'ston. Telefon nomeringiz domla? 94. 436. 37. 55. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Pullariga keladigan bo'lsak, 8.5 kami bor. 8 million 500 ming so'm kami bor deyishyapti. Domla, sal yaqinroq qilib ayting. Ha, beraveradi, kami bor. 8 million 500 ming so'm kami bor deyishyapti. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerini qoldirdik. Yana nomerlarni sarlavhada qoldirib o'tib ketamiz. Dastavkasini qilib berasizmi? Dastavkasini beraveramiz. Dastavkasi agar nima bo'lsa, mashina to'lab beraverasizda. Mashina to'lab berishaveradi. Rasa bo'lsa o'zimizga aytaverasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.